Man mazza qotgan payt shu uchun cho'zib o'tiring ham. Резко keyingi ishtirokchi o'tamiz. Kim keyingi ishtirokchi kim? Siz. Hop, nima qilish kerak? Xohlagan soningizni ayting, bo'ldi. Qolganini man qilaman. Xohlagan son 10. Endi siz bir Messini fanatisizda, 10 deysiz. Просто 10 sentyabr tug'ilganman. Nima bo'lishi mumkin, o'rtoqlar, nima deb o'ylaysizlar? Kommunaga eshitib qolmasam, lekin kommunaga ilon tushdi. 10 son ortida ilon bor. Manimcha, qanaqadir suyuqlik bo'lsa kerak, qanaqadir masta va pasta va Ha, kolbasa tushibdi. Kolbasa tushibdi deyman, kolbasa. Kolbasa, aynigan kolbasamikin? Kolbasa ko'ncha baqirib yeysan, nima u? Aka, anaqa kolbasa, faqat anaqa versiyasi hali. Tirik versiyasi. Amol aka, bitta qarang, bittasi ko'rsataman. Qarab. Voy, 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 ilon, ilon, ilon. Ketdi.